assalomu alaykum hurmatli do'stlar haridonlar yana bi lay qo'siganmizda bahoyatda xursandman sizlar bilan hardoimdek klomoh uz kanali va videoimizni boshlanishida ko'rganingizdek pauh mobidag yangi aniani ko'rib chiqamiz va unda liimi yoki rani o'ynab ko'rsatib beraman yana obzor ko'rsataman xud xohlasa birinchilardan bo'lib do'stlar kanalimizda yangi bo'lsangiz albatta kanalimizga obuna bo'ling va videomizga baaai like va kommentariya yozish esdan chiqmasin mana dostlar yangilanish yangilanis ko'rishingiz mumkin mana shunday yangi xaritalar qo'shilgan mana uchun bozor qo'shilgan xo'sh do'stlar, bir vaqtda mana bu yangilanishlarimizni do'slar bianiako'ib chiqaiz manabi yani kema qoi xohbu yerda ham bizga qana bizabuyda bittasini bosib koimv y juda ham hambi ajoyibni grafiklar qo'shilib qo'yinga mana bunday boshqa joydan boshqa joyga mana bunday emotsiya qo'shilibdi yangi xosh hamma kutgandan narsa do'stlar bmob yangi til yangi anaqa o'zbek tili qo'shilgan mana shunday ko'ramiz xo'sh mana bu yerda do'stlar ko'rishingiz mumkin biz kutgan kunlar keldi ya'ni o'zbek tili qo'shilibdi keyin bosamiz va o'zbek tiliga o'giriladi va yana google akkauntimini qilib bu yerdkib internetim yaxshi ishlamagani sababli mana shu yerda qotish bo'ldi xo'sh bu yangi xazina. xazina Ya, rastasi. mana bunday do'stlar yangi narshalarni bemalol ko'rib turishingiz mumkin va har doimdek start va nacha nomda no, boshlash mana bu yerdan yana bir boshqa narsalarni ham barchasi o'zbek tiliga o'ibirgan bu yerdan tilni bir birlams tilni ham o'zgartirib ko'ramiz xo'sh bu yerda o'zbek tili qo'shilmapdi asus bu yerga xo'sh nima do'stlarhadimda hech kim yo'q katta o'tganimiz esa kattamizda mana bunday yangilanishlar kutib turibdi bizda an kattasida ham yana bir yangilanish qo'shilbdili kattamiz esa har doimdek yopilib qolgan lii kattamn hda qilib ochib olamiz va samoviy tomosha degan ekan yangi qo'shilganim bu yergacha qani bo'lmasa biz videoni boshladik mana do'stlar ko'rishingiz mumkin hattoki samolyotga chiqishlarimiz ham boshqacha buyerda yangilanish обновлен keldi a kattasiga kirishimiz bana bizni mana bunday quyun quyini mana shu quyun bizni tutib oladi va biz bu yerdan tushib bemalol kel qilishimiz mumkin aniqrog'i oldingio'xshab o o'xshab mana shunday boshqa joyga tushib kel qilishimiz mumkin qani endi biz videoni yana ham tezlashtirishga harakat qilaman ho mana

yangi granata ham qo'shilibdi do'stlar uhdi hali videoqilganim yo'qma inonnimayoisanmeni va mana bu o'zi avtomatskiysoadi va biz bu yerdan stepl kattasiga tushamiz stepl mahallasiga tushib bemalol demak o'yinni davom ettirishimiz mumkin xo'sh do'stlar videoni yanayam birozgina tezlashtiraman mana do'stlar uyga ham ketib bolganimizda

Bunda qayerdan kelganini to'g'risi ko'rmay qoldim va bu yerda yerdaoslahga harakat qildim orqasiga kichkinagina togni orqasigaboshladi biz eshitilishni boshladi va biz biz buyerda ushmanni bitta deb o'ylagan edim to'g'risi bu yerda dushmanimiz ikkita ekan ikkalasini ham holatiga keltirib bemalol jonini olishga harakat qildim va yozib bitiyopdim va ikkinchisini ham yopdim

mana do'stla ko'rib turganlrigdek videoimiz o'z nihoysiga yetdi va bizni qilayotgan montajlarimizga ketgan vaqtimizni qadrlagan holatda videomizga bi layk va kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin